o'qishni ko'chirish bilan bog'liq muammolar bor edi. Biz bu yil ruxsat oldik. Ko'chirish masalasi endi ikkita shart bilan bo'ladi. Faqat turmush qursa va davlat xizmatchisi ishi boshqa joyga o'tsa vazirning qati bilan. Boshqa har qanday holatda siz aytgan akademik mobillikni qo'llaymiz biz. Biz firibgarlarga ham yo'l ochib bermasligimiz kerak. Har qanday imkoniyat, har qanday imtiyoz qo'shtirnoq ichidagi firibgarlarga imkoniyat qilib beryapti. Shuning uchun bo'ldi. Endi faqat ikkita toifa. Masalan, o'tgan yili 60 ming hujjat topshirgan o'qishini ko'chirishga. Tuproqshunoslikka topshiryapti-da, maqsadi biologiyaga o'qish. Bu birinchi kursdan maqsadini belgilab olish kerak talaba. Undan oldin tashxis markazlari ishlash kerak, ota-ona ishlash kerak. Bu yil 150 ming o'qishini ko'chirishga hozir prognoz bor edi. Bu narsa barham berilyapti-da. Men shu ta'lim tizimida yosh bo'lsam ham qarib 25-30 yildan buyon aralashib yurgan odam sifatida aytamanki, diplom bir joydan olish kerak. Dunyoda shunaqa.